Assalomu alaykum. Siz bilan Ustanhof Family. Siz Ustanhof Family'dasiz. Bugünkü dasturimizda Uzrep'te hozirda don taratadigan Minor va John Tim haqida. Bizning bundan oldingi videolarimiz John Tim haqida bo'lgan videolarimiz tagida juda ko'p edi. Minor zo'r, John Tim zo'r, Minor zo'r, John Tim zo'r, Benazir Bad Boy. Shunaqa deb yozilgan kommentariyalar o'qiganimizdan so'ng bizdan so'rashgani uchun John Tim haqida ko'proq video chiqaring deyishgani uchun yana John Tim haqida shu videoni chiqarishga qaror qildim. Xo'p. Uzrep'da kim qanaqa o'ringa ega? Uzrep'da hamma o'zini yo'nalishida ketyapti, hammani o'ziga yarasha o'rni bor. Masalan, hozir Minor chiqmay qolsa, repda Minor ko'rinmay qolsa, nimaga chiqmayapti, nimaga ko'rinmayapti degan savollar juda ko'payib ketadi. Agar John Tim chiqmaydigan bo'lsa ham, John Timni fanatlari John Timni qidirib qolishadi. Nimaga chiqmayapti, nimaga yangi rep bo'lmayapti? Chunki o'zim John Timni gruppasini juda ko'p kuzatdim. Muxlislari qachon trek chiqadi, qachon trek chiqadi deb nima qilishgan. Yaqinda John Timni bir trekini eshitdim. Minusi afteriski emas. Afteriski emas. U John Tim o'zi uchun chiqarmagan trekdi. Qanaqadir do'kon ochilishi uchun shu do'konga intro trek qilib bergan. Eshitib ko'rdim. Trek zo'r, texnika punch grind, hamma narsa joyida. Chotki chiqqan trek eshitib ko'rdim. Keyin Bad Boy'ga keladigan bo'lsak, Bad Boy oxiriga chiqargan videomda ko'radigan bo'lsalaring, Bad Boy o'z fikrini video obrazhenya qilib chiqargan. Uni fikridan so'ng u chiqargan disini ozgina 32 sekundmi shunaqa disini jonli ijro qilib chiqargandan so'ng Minor o'z gruppasida, o'z kanalida ozgincha izoh berib qo'ygandi. 3 oy yig'ib terganing shu bo'ldimi? Hammani qiziqtiradigan savol bu nima? Bu qanaqa rep degan ma'noda shunaqa video qo'ygandi. Xo'p, bugun biz nima qilmoqchimiz? Bugun shu narsani qilmoqchimizki, John Tim va Minor ikkalasi o'rtasida battle uyushtiramiz. Battle qanday bo'ladi? Bu ikkalasi ham bundan xabardor emas deysiz, to'ppa to'g'ri. Mana shu gapingiz to'ppa to'g'ri. Hozirda Minor hech qanaqa battle'lar uchun vaqti ham xohish ham yo'q. Minorda qolib keladigan bo'lsak, John Tim. John Timning ham o'zining ishi bor, battle xohlaydi, lekin battle'ga ortiqcha vaqti yo'q John Timning ham. Bu ikkalasi o'rtasida qanaqa battle uyushtiriladi demoqchi bo'lsangiz, bu versus shunaqa bo'ladiki, bu versusda aynan siz Minor va John Timni fanatlar hal qilib beradi. Xo'p, qanaqa bo'ladi? John Timni Minorda eng zo'r dislaridan battle uyushtiramiz. Minor versus John Tim. Xo'p, kim kuchli? Qani kim kuchli? Buni hammasini siz hal qilasiz. Siz o'z fikringizni kommentariyada yozib, shuni qo'yasiz. Kommentariyada John Timni yoki Minorni qaysi birini ismi ko'p bo'lsa, o'sha g'olib sifat g'olib sanaladi. Va keyingi videomiz aynan o'sha rapper haqida bo'ladi. Xo'p, unda qani ketdik. Kuzatishni boshlaymiz. John Tim sho'xlik maslida kimsan? Asl kasbing nima? Nega jimsan? Sen tanigan John Tim maslida shoir. Farzand bo'lgan guruhlaring san'atimga moyil. Sakrat sanamadim san'atimni sonini. Rapim bilaman, yopdim uzrat tomini. Ko'rdim o'sha rus rapni menga juda maqtashardi. Endi o'sha ruslar ham rapimni tinglashadi. Yana o'sha eski gap, uzrat ko'taramiz, davay hamma birgalikda borimizni beramiz, olamiz hammasini rap bilan ko'taramiz. Erishmagan narsalarga rap bilan yetishamiz. Realistlar gapirishdi rapim avtorini menga qarab, bu rapni ko'raman maksimum plagiat xatolarim. Plagiat notalari o'zgarib o'zincha mani yo'limi tanladi. Menga bannaqa qilib aytma. Rivojlamay qo'ygan ovozingni tilib aytma. Yana tez mana ishingni bilib aytma. Ey, bundini suqdingmi? Endi qaytma. Suka, qachonlardir buzilgani bu bolani rishtasi. Tepa mehr bermaganda sevgi farishtasi. Nega bu vahimada o'z ustimda ishlasam? Kimni qutqarmoqchisan? Hindiston Krishnasi. Yaxshi bilmagan odamning haqida gapiraman. Pardani ortidan bag'rimga chaqirma. Zamon ko'taradi har qanaqa battle'ni. Sen ko'tarolmaysan rapdagi qatlni. Tepa bo'lganida veteran, fikrlash veteran. Mana hatto uzr so'radi ko'stiram. Chimo, reperlarni kiyman deysan. Sen ko'p gapirma reperlar kini yeysan. Hala bo, sen shu darajagacha. Qiynaldim deysan ipidan egilasigacha. Qiynalmaslik uchun iste'dod kerak. Sen shoh bo'lishing uchun bizga mod kerak. Va telefonda bitar. Sanga avtoritet. Erishmagan piaringa avtoritetmi? Avtoritet go'yo avtodefektlar. Bu disk yozish o'rniga man bersakda. Avto po'xoy, menga katta po'xoy. Battle'dan qochgan san latta po'xoy. O'zingni tutma go'yo yangi yil archadek. Sancha yoldida ko'rinding lachadek. Bu repni boylari, piar gadoylari. Hatto kishim FM piarini boyladi. O'yladim qo'yibdiki nimani bu qoyillatda. Bizcha bu qiyin hayotni nimaga spoil
yedek Boşlandı yengilik, boşlandı yengilipim Gapıramı ham, beni hız kılmanı repim Nama foyda suki senge telefonda sukini Sange vaşi araşıp dinle domirge bekiniş Sana nakı tanım yemez, sakı kolemezsen Da suki kerelama satılsan pasa Davayın oku batılma, ke suki kütama Şun genin opke, ham beni yutama Minorge diz otun, hop yana nüme disen Aslına okbara gende maksadini bilmiysen Nama suki foydamı, nüme kere uz senge Davay çöm okaltırama maksadini aitmengi Can inge dikkemide, can sim yana etişi Asıl ismi şokru likin, can sinikte topşi Danış biliş kıbı durma bu kurdoğunu hokşi Düşmanım taslim bulup hasıl kızda bokşi Manuşi yanıştı şima sana kanına homo horati kursa tiyende Kana kere bu sabahta dayan sen yemezik döşmana kaldırama boleca Hadi dinliyor sana Manuşi yanıştı şima sana kanına homo horati kursa tiyende Kana kere bu sabahta dayan sen yemezik döşmana kaldırama boleca Hadi dinliyor sana Hemen ako maksadim sen yediyiz kereme Yesu ki batır ya da burda emtireme Kurdum uşu uzrepini hamma suğurle İnternette minus topu çale gapi doğurle Hale gapi tükemedi yetireme taşı Bu hayatı yaşakin çi ulgeni yakşı Ben yavaşı vatı yolu yana kim karşı Masu ki tükün içe yana kim karşı Man boshladim rapimni endi eshitadi hamma buna bir ko'cha rapini bir jonga tikkan drama Manga hasad qilib rap tikotiga tikkanlarga Bu rapimni bag'ishladi manga pulsiz chiqqanlarga Eshitadi naqi ko'p suka necha marta sanga berilgani deymkon Borib naqi uyingda qil o'sha mama yo'qligini bizga suka isbotlaman naqi davba yo'qligini Top bo'lganing number one Ta senga suka yubar Rap aytapman deysan lekin og'zingdan tushmaydi am Shuncha yildan beri naqi Farg'onani yerga urding A biz taniganingdan keyin o'zingga palyat yurding Yo'q naqi Onani yeri yurgan so'zlaring Un o'rniga alamlarga to'lib ketgan ko'zlaring O'zingga nom tilab olding pulli bo'lsin mana yo Mas sizga olaman dalfa yo Sen nahu gangsta sanda haligi ajal O'z rapdagi suchkalarni sichib yuboramiz kalmaga Adema padema qilib ko'zga yomon ko'rinma Hamin nahu bandasidan xudo bo'lishga urinma Papaman deb ko'zga ketgan hammachalar reperlar Bu yibanlarni replardan charchab ketadi nerflar Birovni minusi bo'lmaganda reping qanday bo'lardi O'z rapni joni bo'lganda betingga tupuraverardi Sanpidaraz rapda bilib baqaman Achina xushmol bilan battle bo'lganda qatta edi. Adi xur foyda emasdi rep qishdan nolsan. Mana yerni qilib meni so'g'lasam tushunmaydi yotib qo'ysan. Tutilganda eski bu ziddiyat ko'tarilganda, buzilgan kayfiyat bula o'zi kamasli keltirilganda, hammasini rep bilan yedirilganda, jamida tanqidi bo'lmaganda jamida, tirakiga qo'shmaganda jamida, uzrap demaganda jamida. Itarama demaganda shu mi talant bilan shu mi rapper Shu iflosat kamada o'z rapdi nol deb mayli o'g'irla Mamanat qilmayman garmoniyam o'g'irla sen hayron bo'lmayman Kim eshityapsan kimga qaramsan ko'zingni och bila tappa fanatsan Bu iflosat eski sayini qo'shma vatanga dobu hechim qidirma Yerdik kismish yibarroqmisan sukunatingni qara musulmonmisan Ular uchun himoya samassonmisan piar uchun hammasiga san tayyormisan Hamma beatbeker hamma muzikant hamma shoir ma'noli so'zigam rap evolyutsiyasi qancha rapper kam tanqidi bir din yangrar muzikant sanamadim kim bilan poyatlar O'g'ri shoiru muzikantlar O'zingga qarab ol o'tmishing bozor yozgan she'rlari internetga sol Sakrama manga rap deyvoraman Qush vol yoningga ham meni yoraman Takt bilan dard bilan spotla fakt bilan manga qarshi turolmaysan sanda sartmisan Xo'p mana versusimizni ham ko'rib qo'ydingiz ikkalasida ham Av minuslar afterski ikkalasida ham intilish juda baland xuddiki uzrepni egallab olaman deydigandek o'zlarida ishtiyoq kuch hammasi bor Xo'p, sizningcha Jontem yoki Minor qaysi biri kuchli? Minor oldinroq repga kirib kelgan, Minorda tajriba ko'proq. Jontem hali yosh ijodkor, lekin xohlagan reper bilan battle uyushtiraman. Battledan qochmayman deydigan reperlardan, o'ziga ishongan reperlardan. Endi Minorni shuncha yillik tajribasini hisobga olib tajribasini hisobga olib, Jon Timni hozirgi tajribasini hisobga olib, ikkala reperni solishtiringlar. Ikkala reper solishtiringlar. Shunda qaysi reper haqqoniy reper degan nomga munosib, qaysi biri kuchliroq? Shunisini hammasini sizlar hal qilasizlar. Qani unda javoblaringizni kutib qolaman kommentariyada. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Ustanxo Family bo'ldi. Hammalaringga rahmat. Ishlaringga omad. Like bosish va kommentariy yozishni unutmanglar. Kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, yana keyingi yangi videolar chiqishini ko'paytiramiz. Hammalaringga rahmat.